Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Hozirda mening yonimda O'zbekistondan AQShga tashrif buyurgan tadbirkorlar va ular maxsus bir klub tuzishgan, Business Alliance va mana shu klub nima uchun vakillari hozirda Amerikaga kelganligi va qolaversa mana shu tadbirkorlardan iborat bo'lgan klubni asosiy maqsadlarini va keyinchalik qanaqa ularni rejalar borligi, qolaversa sizda qancha pul bo'lishi kerak va qanaqa talablarga siz javob berishingiz kerak mana shu klubga a'zo bo'lish uchun. Mana shularning hammasini ushbu klubning asoschilaridan bilib olamiz. Mana mehmonlarim Murod aka va Doniyor aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. New Yorkga xush kelibsizlar. Rahmat. Klublar qachon tashkil topgan? Alliance Business klubi tashkil topganiga 1 yil bo'ldi. Alliyans klubi a'zolari tadbirkorlar o'ziga yarasha bir bilimga, tajribaga ega bo'lgan tadbirkorlarni birlashtirish maqsadida tuzilgan. Rahmat. Aytingchi, Amerika kelishdan oldin mana shu klubni a'zolari bilan birgalikda boshqa davlatlarga ham borganmisizlar? Xo'p, bu klub a'zolari bilan birinchi tashqariga, ya'ni safarimiz bu birinchisini o'zi Amerikaga bo'ldi. Boshlanishini o'zidayoq eng baland dori ofsarda. Balandorga osil. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Men eslatib o'taman, bu yerda ikkitagina turibdi, lekin orqa tomonda nechta umumiy odam kelgan bugun? 10 kishi. 10 ta. 10 ta tadbirkor kelgan. Aytingchi, hozirda mana shu klubda nechta a'zo bor? Klubimizni umumiy a'zolari soni 45. 45 ta bo'lib, o'rta va yirik tadbirkorlardan tashkil topgan. Masalan, bu tadbirkorlardan endi xalqimiz taniydigan tadbirkorlarni yoki brendlarni aytadigan bo'lsak, Korzinka, Sofiya, KFC, Vero qurilish mollari, Turon unlari, Ermak brendini hamma yaxshi ko'rib, mana mahsulotlarni Epa asbob-uskunalari bo'yicha bozorda o'z hurmatiga o'rniga ega shu va boshqa klub a'zolari rahbarlardan tashkil topgan. AQShga kelishingizdan eng asosiy maqsad? Xo'p, eng asosiy maqsad deydigan bo'lsak, birinchi nimaga o'z AQShni tanladik deydigan savol bo'lsa, shunga qarab kelganmiz. AQShni tanlashimizdan maqsadi o'zi dunyo bo'yicha первый экономика мира deydi, birinchi dunyoning eng yuqori iqtisodiyotiga ega bo'lgan davlatda borib o'rganamiz, u yerdagi biznes vakillari bilan tanishamiz va biza nima qilsakki shu darajaga erishamiz degan maqsadni oldimizga qo'yganmiz. Bu birinchi masala bo'lsa, ikkinchi masala aynan boshqa davlatlarda ham tadbirkorlarimizni biznes yuritishyapti, lekin O'zbekistondan aynan AQSh bilan qanaqasiga hamkorlik, networking o'rnatib, birato'la O'zbekistondagi biznes vakillari bilan tanishib, nima qilsak bo'ladiki, AQSh bilan O'zbekiston o'rtasidagi iqtisodiy aloqalarda biznes vakillari ishtirokini kuchaytirish niyat qilganmiz. AQShdagi qaysi tadbirkorlar bilan sizlar uchrashmoqchisizlar va qaysi biri bilan uchrashib bo'ldinglar? Juda ko'plab tadbirkorlar bilan uchrash niyat qilganmiz, lekin hozirgi kunda mana Farhod aka bilan uchrashdik. Farhod aka, bular Nyu-Yorkda 25 yildan beri demak mebel, ya'ni jihozlar yo'nalishi bo'yicha juda katta tadbirkor va Nyu-Yorkdagi eng katta jihozlar do'konlaridan birini egalari. Yana keyingisi mana O'zbekistonda go'sht brendi bilan tanilgan restorator. Hozirgi kunda ular O'zbekistondan tashqari Amerikaga ham kelib, bu yerda mana Brooklynda restoranlarda go'sht brendi ostida restoranlarni ochganlar. Ular bilan uchrashdinglar, juda ham yaxshi. Kimlar bilan yana uchrashmoqchisizlar? Qaysi planlarimiz? Bizani rejamizda Orlandoga safarimiz davomida Orlandoda ham 2 kun qolish reja qilingan. Orlandodagi o'ziga yarasha hurmatga va statusga ega bo'lgan tadbirkorlar bilan uchrashish ham reja qilingan. Ulardan ham networking aloqalarini o'rnatish, munosabatlarni o'rnatish va ularni tajribalarini, bilimlarini bir eshitish niyatida kelganmiz. Juda ham yaxshi. Demak, mana sizlar Nyu-Yorkdan boshladinglar, to'g'rimi? Mana shu tashrifdan. AQShni yana qaysi shaharlariga, qaysi shtatlarga bormoqchisizlar va necha kun davomida? Biz Amerikaga safarimiz 14 kunlik safar reja qilingan va har bir lokatsiyamiz, har bir manzilimiz 2 kun yoki 1 kundan iborat. Chunki juda nasishni bir ko'p joylar rejamiz kiritilgan.
Mesela New York'ta bana hazır interview'dan keyin uşa bizden rejamız Great Smoky Mountains, Tennessee ştatında joylaşken Amerika'nın opkası hesablanan ormanları getirip buyuramız. O joylarda... Bu Amerika'nın merkezi kısımlardan biri. Da, bu ormanı eğer bir tarihi bir manasını karediyen bu ise Cherokee degen Hindular kabileleri uşatta istikamet kılışken. Otdan chiqib kelgan Atlantiga tashrif buyuramiz. Nimaga aynan Tennessee, nimaga aynan Cherokee'larni oldik ketyapsiz? Nega otni tanlaganimizning maqsad bu Amerikani bir 5-6 yil oldin biz Kaliforniya shtatiga men o'zim safar qilganimda Yosemite parkiga tashrif buyurganmiz va otni o'rmonlari, sharsharalari, tabiatlari juda yoqqani uchun klubimiz a'zolarini albatta shu Amerika o'rmonlariga, tabiatiga olib borishimiz kerak degan maqsad qo'yildi. Bu ormanlarda yo'qolib qolmaysizlar degan umiddaman. U ormondan keyin keyingi boradigan manzilingizlar. Ormondan keyin biz Atlantiga tashrif buyuramiz. Bir kunlik tashrifimiz bo'ladi. O'tta Coca-Cola kompaniyasini headquarters dedi, ya'ni shtab-kvartirasiga sayohat bo'ladi va Atlantani shu qadamjonlariga bir tashrif buyurib, keyin undan keyin Orlandoga yo'l olamiz. Ya'ni Florida shtatiga. Florida shtatini Orlando shahriga yo'l olamiz. Orlando shtatida bizning klubimiz Orlando shahrida klubimiz a'zolaridan birini bir o'zlarini bir nima deydi joylashgan bir anaqalari bor. O'sha yerda biz tadbirkorlar bilan uchrashish niyat qilganmiz. Endi Orlando deganda ko'pchilik sizlar Distillery'ga qarab yo'l oldinglar deb o'ylashadi. Shuning uchun Universal Studios ham rejada bor. Sababi eng yirigi o'sha yerda bo'ladi deyshadi. Bir kun ajratganmiz Universal Studios'ga kirmasanglar bo'lmaydi deyshdi. O'shaning uchun ya'ni safarimiz har tomonlama nima deydi boyitilgan. Ya'ni faqat yaxshi safar ekan. Mana ham o'xshab bo'lar ekan. Xursand bo'lamiz. Mashinamizda joy bor. Ikkita katta SUV mashina olganmiz. Suburban modeldagi o'sha bemalol xuddi bir yumshoq mashina bilasiz. Sig'imi ham juda katta. Ammo bemalol o'tib ketadi. Katta xolasining uyiga ketgandek. Bu yuzga ham mos demoqchi. Oyog'ini uzatib ketdi. Lekin rahbarimdan men javob olmaganman. Afsuski bu safar birga bo'lmaymiz. Lekin xudo xohlasa keyingi safar keyingi kelishinglar bo'yicha alohida savol bo'ladi. Demak, Orlando'dan keyin qayerga borasizlar? Orlando'dan keyin Miami South Beach, ya'ni Miami'ning eng janubida joylashgan mashhur plyaj kurortiga boramiz va u yerda ham tadbirkorlar bilan uchrashasiz. U yerda yo'q, u yerda shu dam olish maqsad. Sababi plyajdan gostinitsa mehmonxona bron qilingan. U yerda ham 2 kun turib, keyin sekin yana tepaga qarab qaytamiz. Ya'ni tepaga degani bu shimolga qarab, Savanna bor rejamizda. Savanna orqali Washington DC ga ham boramiz inshaalloh. Washington DC da o'sha bilasiz Capitol, Oq uy, hammasi Lincoln monumentlari, tarixiy joylari bilan ham yaqindan tanishamiz. Ya'ni shu safarimiz biznes, mana Universal Studios attraksionlar, tabiat, plyajlar kerak bo'lsa, nima deydi o'sha Washingtondagi Oq uy shu turli tomondan boyitilgan shu maqsad. Xulosa qilib, asosiy maqsadimiz Nyu-Yorkdagi biznesmenlar bilan tanishdik va keyingisi Orlandodagi uchrashuvimiz o'zi eng asosiy maqsad. Biznes qismi. Orlandodagi juda katta tadbirkorlar bilan uchrashish maqsadimiz. Bu tashriflarni agarda xulosa qilib, 3 yo'nalishdan iborat qiladigan bo'lsak, birinchisi AQShdagi O'zbekistondan chiqqan tadbirkorlar bilan uchrashish va ular bilan demak, hamkorlik o'rnatish. O'zaro aloqalash. Ikkinchisi bu Amerikani tarixiy joylarini ko'rish va uchinchisi bu kayf, kechirasizlar. Hordiq chiqarish. Madaniy va ma'naviy hordiq, kechirasizlar. Tushunarli. Demak, mana shu 3 yo'nalishdan iborat, to'g'rimi? Kitob o'qigan ekansiz, yo'masan sal o'rnini topa qolasiz. Ha, yo'q, qarang, albatta tushuntiraman, lekin gap qo'yamiz. Demak, maqsad va xulosa tushunarli. Endi xudo xolasa keyingi AQShga tashrif buyurishingizda adashmasam AQShda Tinch okeani sohilidagi eng e'tiborga molik bo'lgan joylarni reja qilyapmiz. Uje bizani rejamiz deyarli tayyor. Buni siz bilan ham qanaqadir ma'noda maslahat qilgan holatda uni yanada boyitamiz. Qachon bo'ladi taxminan? Inshaalloh buni bahor oylariga mo'ljallayapmiz keyingi yilni. Bahor oyida agarda Kaliforniyaga boradigan bo'lsak, menimcha eng payti kelasizlar. Ish qilib, o'sha paytda keyin paytingizda biznes rejalar qolib ketib, hammasi dam olishga vaqt ketib qolmasa bo'ldi, chunki Kaliforniya aynan shunaqa payt, bu turizm sezoni deb hisoblanadi. Endi mana kecha o'zingiz ham siz bilan Avenue Manhattan'da safarimizda ta'kidlab o'tganingizdek,
bizim için shopping bir başka anakalı muhim emez. Bize maşı itip ötken safarlardan bize mazaklanız. Açın. Bilim, networking, tanış bilişle ortalış orkali bize mazaklanız. Hamda her kıl mazakla diyor. Bizdeki şu tamalları kızıp kulübümüz az olur. Çınarlıyım. Demek geleceğde nafakat kendi Amerika Birleşik Devletleri kim ham burada başka devletler gibi mana şu kulüp azalarını barış niyeti var mı? Elbette. Birinci nöbette Amerika'dan başladık. Lekin biz anı ozu hazır ki Allianz Business Club keyingi etap Allianz Global dasturu asosida ichi olib borish. Hozir kunda birinchi etapda Amerika degi tadbirkorlar bilan aloqa o'rnatadigan bo'lsak, keyingi etap dunyoning ikkinchi ekonomikasi deb so'rasak, Xitoyga, Yevropa davlatlari, tushunarli. Va undan keyin Yaponiya va boshqa davlatlar bilan u yerdagi o'zbekistonlik va o'zbekistonlik tadbirkorlar bilan o'zaro aloqalar o'rnatgandan keyin dunyo bo'yicha barcha tadbirkorlarni o'zaro networkingini tashkil qilish va O'zbekiston o'zida nafaqat O'zbekiston balki dunyo bozorida ishtirokini oshirish maqsad qilingan. Shu loyiha haqida qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana 1 yil bo'ldi klubimizga o'ziga yarasha bizga juda hurmat qiladigan tadbirkorlar bilan klubimiz boy edi deb hisoblasak bo'ladi. Endi keyingi yilni bizani strategiyamizdagi o'sha yangi loyihamiz shu bo'yotdiki, Allianz Global deb nomladik buni. Bundan maqsad butun dunyo bo'yicha o'z tajribasi, bilimi va biznesini hajmiga ega bo'lgan o'zbekistonlik tadbirkorlar bilan networking aloqalarini o'rnatib, ularni ham klubimizga jalb qilgan holatda butun dunyoda xuddi bir anu pautina deydi internet tarmog'ini shunga o'xshab butun dunyo o'zbeklarini hurmatga ega bo'lgan o'zbeklarni birlashtirish reja qilganmiz. O'zbekistonliklarni. O'zbekistonliklarni, tadbirkorlarni. Shuning uchun mana hozir go'sht restoranidagi suhbatimizda Abdurashid aka ham xursand bo'lardim klubingizga kirsam dedilar va Farhod aka ham aytdilarki, men tanishlarim ko'p, 24 yildan beri juda ko'p tanish orttirganman. Shu tanishlarimni ham jalb qilaman, menga sizlarning loyihangizlar yoqdi deb aytdilar. Yaxshi. Endi mana shu klubingizga a'zo bo'lish uchun qanaqa asosiy talablar bor? Klubimizga kimlarni a'zo qilamiz? To'g'ri murojaat qilganlar juda ko'p bo'yapti, lekin o'ziga yarasha filtrlar qo'yishga majburmiz, sababiki har xil bilimdagi insonlarni o'tda bir-biri bilan muloqot qilishiga qulay bo'lishi uchun o'ziga yarasha filtrlar qo'yganmiz. Bulardan biri albatta u inson tadbirkor bo'lishi kerak, tajribali, 10 yil, 15 yillik tajribali tadbirkor bo'lishi kerak va kamida 100 ta xodimni yollagan, ishlatayotgan. Ya'ni 100 ta ishjoy yaratgan. Ishjoy yaratgan tadbirkor bo'lish kerak va o'zini sohasi bo'yicha, mana misol uchun o'zini sohasi bo'yicha qandaydir hurmatga xalqimiz tan olgan bir brendlar bo'lishi ko'zda tutilgan. Qancha obrotga ega bo'lish kerak? Mana shu tadbirkor sizlarning klubingizning a'zosi bo'lish uchun. Bir yillik obroti misol uchun 1 million dollar obrot bo'ladigan tadbirkorlar. 1 million so'mmi yo 1 million dollarmi? 1 million so'mmi bilasiz, hozir oyligi bundan baland. O'shaning uchun 1 million dollardan yuqori bo'lgan obrotga ega bo'lgan tadbirkorlarni biz anaqalarini ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Demak, albatta, o'sha filtrni qo'yganimiz degan nima uchun nima qilingan? Maqsad klubda birinchidan soniga chegara qo'yilgan. Nechta? 100 tadan oshirilmaydi. Demak, 101 ta bo'lib qolmaydi. Yo'q, 101 ta bo'lmaydi, 100 tadan oshirilmaydi. Shu sababli filtr qo'yilganki, birinchidan ko'p yildan beri ishlab kelayotgan tadbirkor bo'lish kerak, obroti bo'lish kerak, ko'p ish o'rni yaratgan bo'lish kerak va bozorda o'z o'rniga ega bo'lish kerak. Shunaqa o'z o'rniga ega bo'lgan va klub a'zolari qadriyatlariga to'g'ri keladigan tadbirkorlik subyektini biz shu klubni mentorlari komissiya qilganmiz, o'sha komissiya ko'rib chiqish orqaligina qabul qilinadi. Shu komissiya degan so'zlar menga yoqmaydi. Yo'q, komissiya emas, ya'ni ishtirokchilar qadriyatlar deganingizda asosiy 3 ta qadriyatni aytib o'ting, shu klubni 3 ta qadriyatini biz ham bilaylik. Qilayotgan biznes inson uchun foydali bo'lish kerak, halol bo'lish kerak. Inson uchun foydali bo'lish kerak. Qonuniy to'g'ri ishlayotgan bo'lish kerak, ya'ni hamma soliqlarini to'lab ishlayotgan bo'lish kerak. Keyingisi va u tadbirkorlarni albatta o'sha halollik anaqasi ham bo'lish kerak, chunki ba'zi bizneslarni bilamiz, misol uchun alkogol bo'lishi mumkin yo boshqa sohalar bo'lishi mumkin. Mashinasi bo'lishi kerak emas. Qimor o'yinlari va chiqarib. Ha, shunaqa. Eng xo'p, ruxsat bersangiz 100 ta bilan nima chegaralaganligimizni bir hikmatini ham aytib bermoqchimizki,
ayrim klublar bor, bizi biladigan klublar borki, u yerda 200 ta, 300 ta klub a'zolari bo'lib ketgandi va ular o'sha bir-birini tanimay qolishyapti. Shunaqa tomondan bizga ko'p tashqi klubdagilar taklif berishdiki, "Oke, biz o'sha bir-birimizni tanimaymiz" deydi. Bularni biz chuqur analiz qilgan holatda 100 tadan oshsa, o'sha networking darajasi tushib ketishini biz aniqladik. Shu uchun 100 ta odam bilan chegaralaganmiz. Va shu 100 ta odam bo'lsa, maksimum o'sha insonlar bir-biri bilan aka-ukadek qadrdon bo'lib ketish ehtimoli juda baland ekan. Juda yaxshi, endi kichkina bir tavsiya, chunki men o'zim bir ikkita shu yerda Amerikadagi va Buyuk Britaniyadagi klublarga a'zoman. Bu yerda minglab, demak, vakillar, a'zolar bor va biz hammamiz bir-birimizni taniymiz. Bilasizmi? Chunki shunga yarasha tizim to'g'ri qo'yilgan. Bu tizim qayerdan kelib chiqishi mumkin? Tajribadan. Endi hozircha endi 1 yil bo'pti bu klubga. Shuning uchun xudo xolisa kelajakda mana shu tizimni to'g'ri qo'ysanglar, balkim shu raqamni ham, 100 ni ham balkim o'zgartirasiz. Tizim haqida ham aytishim mumkin. Bizda tizim bor, ichki qoidalarimiz bor. O'ziga yarasha u qoidalarimizda 25 ta qoida, 27 tacha qoidamiz bor. Masalan, bulardan masalan nima desa bo'ladi? Boy aytganlardek, qallobligi aniqlangan inson bizda qatnasha olmaydi. Keyin klub ichida har xil O'zbekiston qonunchiligiga qarshi bo'lgan masalalar ko'rilmaydi. O'ziga yarasha jazolarimiz bor. Chunki qanaqa jazo? Javobgarlikka tortilgan shaxslar ham klubimizga qo'yilmaydi. U odamlarni biznes ishtirokida qanaqa jazolash? Qanaqa jazo? Qanaqa jazolashimiz mumkin? Bu birinchisi ogohlantirish bo'ladi, keyingisi o'ziga yarasha jarimalarimiz bo'ladi. Uchinchi darajada u odamni biz chetlatishimizga to'g'ri keladi. Jarima qanchalikni ayta olmaysiz? Jarima misol uchun 500 ming, 1 million o'ziga qarab. 500 ming so'm. Bu shunchaki simvolikki. Ta'sir chorasi sifatida. Demak, maqsad bundan aniq emas. Sababiki bizani klubimiz mana TPP bo'ladimi, davlatda mana shu tadbirkorlar bilan bo'ladigan aloqasida ishtirok etadigan organizatsiyalari bilan ham biz ochiqmiz. Sababi bizani hozir umumiy klub a'zolarini, xodimlarini sonini qo'shadigan bo'lsangiz, bir 50 mingdan oshadi. Chunki juda o'ziga hurmatiga ega bo'lgan tadbirkorlarni qo'shganmiz. Tushunarli. Rahmat sizlarga. Yana bir bor Amerikaga xush kelibsizlar. Safaringizlar xayrli bo'lsin. Menga maqsadlardan biri aynan butun dunyodagi o'zbekistonlik tadbirkorlarni birlashtirmoqchi bo'lganingizlar, mana shu hamma aytib o'tgan g'oyalardan shaxsan men uchun bu g'oya eng ustun turadi. Va haqiqatan mana shu narsaga erisha olsanglar, bu demak tarixni birgalikda yaratamiz degani. Ruxsat bersangiz shu Alliance Global haqida bir murojaatim ham bor. Ya'ni auditoriyaga, auditoriyaga siz bilan mana ko'rishdik, ancha safarlarda ko'p narsa bilan tanishdik va bu siz bilan intervyu qilishimizdan maqsadam bir shuki, sizni auditoriyangizda butun dunyo bo'ylab kuzatishadi va o'ziga yarasha tadbirkorlar ham bor. Har qatlamdagi odamlar bor. Maqsadimiz shuki, o'sha chet eldagi tadbirkorlar agar o'zingizga yarasha, misol uchun biznesingiz, tajribangiz va xodimlaringiz, qadriyatlaringiz agar bizani klubga to'g'ri kelsa, biz xursand bo'lamiz sizlarni o'zimizni qatorida ko'rishdan va buni bu nima beradi? Klubimizni bu Alliance Global chet eldagi klub a'zolariga nima manfaat beradiki? Butun dunyo, masalan, uchun Amerikadagi tadbirkorlarni ertaga Yevropadagi a'zolarimiz, obshi bizani gruppamiz bo'ladi. Butun dunyodagi va O'zbekistondagi tadbirkorlar bilan networking aloqalarini yaxshi darajada biz tashkillashtirib bera olamiz deb o'ylaymiz. Yana bitta qo'shimcha, bizda ko'p hozir e'tibor investitsiya jalb qilishga bo'ladi-da. Bu tadbirkorlar va bu global dunyo bo'yicha hamma tadbirkorlik subyektlari bilan biznes egalari bilan hamkorlikda ishlashimiz natijasida endi biz O'zbekistonga investitsiya tortib emas. Chet davlatlariga investitsiya qilib, O'zbekistonga dividend olib kelishni yo'lga qo'yishimiz kerak. O'sha maqsad, o'sh darajada juda ham zo'r ekan. Yaxshi, maqsad va niyatga gap yo'q. Rahmat. Endi men sizga omad tilab qolaman va aytib o'tdinglar, mana shu klubga a'zo bo'lish uchun bir nechta talablar bor va mana shu talablardan biri bu halollik va demak, soliqlarni o'z vaqtida to'lab demak to'g'ri demak qonunni buzmagan holda demak tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish. Ushbu intervyuni agar ruxsat bersanglar, mana shu biz turgan Nyu-Yorkda asli juda o'z tadbirkorlik faoliyati bilan mashhur bo'lgan va Amerika Qo'shma Shtatlarining tarixida va qolaversa butun dunyo yer sayyorasining tarixidagi eng birinchi dollarovoy multimillioner
Jon Rockefeller'ni gaplari bilan ushbu videoni tugatmoqchiman. Ular esa o'z vaqtida shunday deganda. Men hayotim davomidagi har bir million uchun hisobot berishim mumkin. Faqatgina bitta milliondan tashqari, ya'ni birinchi milliondan tashqari. Mana shunaqa bir niyatim borki, sizlarni klublarga a'zo bo'lgan tadbirkorlar har bir million uchun bemalol hisobot berishim mumkin bo'lsa, hattoki birinchi millionga ham demak ular bemalol hisobotni bera olishdi. Sizlarga omad tilayman va umid qilaman keyingi safar kelgan paytingizda ham bu intervyuni formati o'zgaradi, u yerda hisobot bo'ladi. Nimalar qildinglar? Qanaqa yutuqlarga erishdinglar? Mana shu formatdagi xudo xolisa intervyu bo'ladi degan umiddaman. Kelishdingiz omad sizga. Rahmat. Katta rahmat sizga ham o'tibga. Siz bilan hamkorlikni qilamiz. Agarda bular bizni ko'rib turgan tadbirkorlar mana shu klubga a'zo bo'lmoqchi bo'lsa, qayerga va kimga murojaat qilishsa bo'ladi? Klubimiz bir joyini ham yana qo'shimcha qilib qo'yaman. Klubimizga a'zo bo'lish, ya'ni ayniqsa Global Alliance Globalga a'zo bo'lishi yana bitta kichkina shartchi bor. Kimnidir tavsiyasi bilan biz qabul qilamiz. Sababi yo'q, yo'q. Kimnidir tavsiyasi bilan degani ishonchlilik, bu ham bir filtr. Bu ham bir filtrki, biz xohlamaymiz qatorimizga boy etganlardek qallablarni yoki bir qonunga qarshi ishlaydigan yoki bir shunaqa shunga o'xshash kategoriyadagi insonlarni qo'shish biz qo'llaymiz. Qana qilib klubingizga a'zo klubga a'zo bo'lmoqchi bo'lganlar, mana Alliance Business Club bizning Instagramdagi sahifamiz bor. O'sha yerda o'zingizni murojaatingizni qoldirsanglar, biz albatta uni ko'rib chiqib, sizlarga aloqaga chiqamiz. Rahmat. Sizga ham katta rahmat. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Hurmatli do'stlar, agarda mana shu intervyu sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqatgina dislike bilan adashirmagan holda, agarda haligacha kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida ushbu videoni tagiga tushamiz va u yerda qizil tugmachani topamiz. U yerda o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shan shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'roqchani ham rasm bor. Agarda uni ham bosib qo'yadigan bo'lsangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda. Mana shunda o'zbek tadbirkorlar bilan birgalikda intervyularda ko'rishganda ko'rishguncha. Rahmat. Salomat bo'lasiz. Rahmat.